Olam aziz, tuprog'i aziz, bilib bilmay bulg'ayapmizmi? Qancha inson, qanchasi hasis, ko'klarga-ku sovuryapmizmi? Ayol qizlar peshqadam bo'lib, ko'chalarda erkak qolmadi, yalang'ochlar dunyoga to'lib, fahsh gaplar tildan tolmadi. Erkak bo'lib yurmas-ku erkak, ba'zi lozim ro'mol o'ragan, bu insonlar qanchasi tentak, nechalari qabrni ko'rgan. Blogerlar avjiga chiqdi, har so'zi-ku yoshlarga shior, essiz yoshlar ularni quchdi, aytilajak so'zlarim bisyor. Ochiq oydin bo'lmoqda fahsh, zinokorlar bo'lmoqda-ku haq, bilmay qilgan qilganni sarxush, adolatni gapirgan nohaq. Ey inson, vaqtingni befoyda etma, ularni ko'rishing ko'pi befoyda. Diningni mahkam tut, uzoqqa ketma, bilarsan toshlar ham oqar ko'soyda. Otam degin, onam degin, jannatiysan ular bilan, har dam ular g'amin yegin, jannatiysan ular bilan. Odamzodni Alloh yaratdi, bilki jannat jahannami bor, shayton bizni yo'ldan ozitdi, jahannamning joylarida tor.